Gaplarim по-любому yetib boradi. Agar yetib bormasa, mana shu video orqali yetkazib borishadi. 1 million demayman, 2 million demayman, 5 million demayman deb mashinalarni arendaga yoki bunaqa kreditga berayotgan bir братан bor edi. Taniganlar bo'lsa, u брат ni ismi esimda yo'q. Jamaychut bilaman yoki bilmayman. O'tgan oyda bir videosi chiqqan edi. O'zimizni Surxondaryoni Jaydari bolasi Anvar Abdullayev chempion mashina berdi sovg'aga. Bugun hozir shu videoni ko'rib qolyapman. Oyiga 9 million qanchadan kreditini to'layapmiz deb Anvar akamiz ichi kuyib gapirib chiqdi. Ey, братан, o'ng qulog'i bilan chap qulog'i bilan eshitib oling. Layk uchun, хайп uchun sportsmenlarimiz, qandaydir mashhur xalqimiz, elimiz, yurtimiz taniydigan, ardoqlaydigan, o'ziga yarasha muxlislari bor insonlarni bunday qilib издеваться qilmang. U bechorani sharoitini men bilaman. 2-3 marta ko'rishganman, necha marta salom alik qilganman. Sharoiti o'rta hol. Kambag'al ham, boy ham emas, lekin chempion, hurmat qiladi xalq. Sizni men kamsitmoqchi, sizni men past ko'rmoqchi emasman. Videomda внимательно ko'rasiz, men buni bilaman. Hali ham kech emas. 15 ming dollar lavz qildingizmi? Yigit lavzi bilan yigit. Osiltirib yurgan kuchukda ham bor, osiltirib yurgan qo'chqorda ham bor. Tushunyapsizmi? Mashinani kreditini yopib bering. O'zingiz berdingizmi? Xalqni oldida 15 ming dollarlik mashina sovg'a qildim dedingizmi? Tilingizga действо qiling, mashinani kreditini yopib bering. Nima deysizlar, do'stlar? Layk bosib yetkazib qo'yinglar shu gaplarimni. Брат ni ismini bilmayman, taniganlar bo'lsa yuborsin hammaga.